Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Mana bugungi ko'rsatuvimizda O'zbekiston Respublikasi Geologiya mineral resurslari davlat qo'mitasini Davlat geologiya muzeyida hozirgi kunda asosiy zalida ma'lumot berib ketmoqchimiz. Asosiy zalimizda hozirgi kunda kelib 2000 dan oshiq minerallar toj jinslari yig'ilgan. Bu minerallar toj jinslari butun dunyodan yig'ilgan. Hozirgi kunda bu zalda hattoki Janubiy qutbdan olib kelingan namunalar bor. Ko'pchilik teletomoshabinlarga qiziq bo'lishi mumkin. Buyuk Xitoy devori, koinotdan ko'rinadigan Buyuk Xitoy devori qanday toj jinslaridan yasalgan yoki qaysi toj jinslarining ustida qurilgan degan savol kelishi mumkin. Va bundan tashqari koinotdan tushgan, ya'ni minerallar va toj jinslar ham bor. Bular haqida alohida ma'lumot berib ketamiz. Ushbu zal har yili yangilanib boriladi. Yangilanib borishiga asosiy sabab yangi konlar ochilyapti. Shu konlar bo'yicha, ya'ni etalon minerallar yig'ilgan. Umumiy oladigan bo'lsa, O'zbekistonda hozirgi iqtisodiyoti, salohiyati, qanaqa foydali qazilmalar bo'ladigan bo'lsa, hammasini shu etalon, ya'ni ko'rinmalari yig'ilmasi investorlar uchun, tadbirkorlar uchun, soha mutaxassislari uchun, sohada o'qiyotgan talabalar uchun, ya'ni o'ziga xos nodir kolleksiya to'plangan. Endi bu hozirgi kunga keladigan bo'lsak, ushbu zaldagi eksponatlarimiz haqida gapiradigan bo'lsak, o'zbekimizning yurtimizning hududida nimalar bor? Shular haqida ma'lumot berib ketishga harakat qilamiz. Yurtimiz hududida keng tarqalgan minerallardan bittasi mana fluorit haqida ma'lumot bermoqchiman. Fluorit asosan kalsiy va fitordan tashkil topgan. Fitordan asosan filislar olinadi metallurgiya sohasida, ya'ni metallarni tezroq erishish uchun. Hozir mana e'tibor beradigan bo'lsak, fluoritda turli ranglarda kelyapti. Shu fluoritda bizlar 500 gradusgacha qizdiradigan bo'lsak, rangsiz bo'lib qoladi. Rangsiz bo'lib qolgan sovigan fluoritimizga rentgen nurlarini yo'naltiradigan bo'lsak, yana rang-barang holatga qaytadi. Bu holat fan tilida luminensiya deb nomlanadi. Bundan tashqari fluoritda shaffof turi ham mavjud. Shaffof fluoritdan bizlar optik linzalar olamiz mikroskop teleskoplar uchun. Mana bu toj jinsimiz namunamiz, eksponatimizda oz toj jinsida turmalinni ko'rishimiz mumkin. Turmalinni mana qora rangda ketyapti. Xuddi quyosh nurlariga o'xshagan uchun bu o'sha ya'ni quyoshli turmalin nomi bilan mana biz ekspansiya qo'ydik. Endi turmalin haqida o'zi ma'lumot beradigan bo'lsak, tura ma'nosi so'zi selonch so'zidan olingan bo'lib, rang-barang tosh degan ma'noni aytadi. Ya'ni mana shu bitta kristalda bir nechta ranglarni ko'rishimiz mumkin. Buni topilish tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, asosan bu Portugaliya dengizchilari Selon davlatiga qimmatbaho toshlar, yoqutlar, safirlar, shunga o'xshagan qimmatbaho toshlarni olib kelayotganda shu ko'rinishdagi mana kristallarni topishadi va buni ham qimmatbaho tosh deb o'ylashadi. Bilasizlar, dengizchilar tamaki chekishadi, tamakini chekadigan o'zini tulpari chekishadi va shunda jihatlardan bittasi shundaki, o'sha tamakini kullari shu tulpiga to'lib qolgandan keyin shu kartaning yonida turgan bitta kristall olib turib, turmalin kristallni olib turib, tozalash nasiyasi, ya'ni o'sha kul yopishib qoladi. Hayron bo'lib qo'lidagi kristall tushib ketgandan keyin kristall o'sha ya'ni xaritani oldida yotgan mayda qog'oz bo'laklarini, yog'och bo'laklarini o'ziga tortishni boshlaydi. Shundan keyin bu o'sha 16-asrdan boshlab Seylon magniti degan nomni berishdi. Bu xususiyatni fransuz fiziklari Pyerdan Mari Curie'lar aniqlab berishdi. Asosiy sababi bu yer yuzidagi yagona mineral bo'lib, quyosh nurini o'ziga qabul qilib, atrofida, ya'ni elektr maydonini hosil qiladi. Atrofida 0.6 megaamperlik tok sirkulyatsiya qiladi. Buning asosiy xususiyati bu piezoelektrik xususiyatiga ega. Hozirgi kunda fanda 48 dan oshiq elektrlanish xususiyatiga ega bo'lgan kristallar, o'sha mineral toj jinslari aniqlangan va shular hozirgi kunda muqobil energetika sifatida ishlatilishdi. Ya'ni muqobil energetika deganimizda neft, gaz, konlardan tashqari, quyosh nurlaridan, shamollardan tashqari, ya'ni biz hozirgi kunda kelajakda foydalanishimiz mumkin. Hozirgi mana eksponatimiz bizada qora rangisi, bizada sheral deb nomlanadi. Bundan tashqari, ya'ni qizil rangisi ham topilgan. Qizil rangisini ko'pchilik yoqutlarni araştiradi. Ishlov beradigan bo'lsak, mana yoqutga o'xshagan ushbu ko'rinishdagi qimmatbaho toshlarni olishimiz mumkin. Bu turi rubilit deb nomlanadi. Birinchi bora Ural tog'larida topilib, 1 rublga sotilganligi uchun nom shundan berilgan. Bundan tashqari turmalinni jigarang rangdagisi ham ko'proq uchraydi. Yurtimiz hududida asosan qora rangdagisi sheral va dravitlar uchraydigan bo'lsa,
bu jigarrang rangdagisi daravit deb nomlanadi. Bundan tashqari turmalin ko'k rangda keladi. Ko'k rangdagi turmalinni mana bizlar ko'pchilik safirlarni, ya'ni imitatsiya qilish harakat qiladi zargarlar. Ko'k rangdagi turmalin fan tilida indigalik deyiladi. Lotincha indiga so'zidan kelib chiqqan. Turmalin bundan tashqari to'q yashil rangda yoki och yashil rangda kelishi mumkin. Bu turdagilar bu xrom, vanadiy yoki o'sha xromofor elementlarining miqdoriga bog'liq. Shunga xos holatda, ya'ni turli ranglarda kelishi mumkin. Bundan tashqari turmalin mana shu ko'rinishda ham ega bo'lishi mumkin. Ya'ni tarvuz bo'lagiga o'xshaydi. Oddiy xalq tilida tarvuzli turmalin deb nomlanadi. Lekin mana shu ko'rinishda mana hozir ko'radigan bo'lsangiz, shakli shamoyili bo'yicha o'sha tarvuzni eslatasiz. Fan tilida mana bunday o'sha tarvuzga o'xshagan turmalin emas, polixromli turmalin deb nomlanadi. Turmalin turli ranglarda kelganligi uchun biz buni rang-barang tosh deb nomlaymiz. Bu ek sanatni ko'pchilik ko'rib, atirgulga o'xshatishadi. Endi buni hech kim qo'l bilan ishlab bermagan, tabiatda gipsibga ko'rinishi. Gipsi bu cho'l atirgullari asosan dunyodagi eng katta cho'l Sahroy Kabirda olib kelingan. Bunday shakllanishiga asosiy sabab hozir mana Sahroy Kabir haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bir yilda yoki bir necha yillar davomida yog'ingarchilik bo'lmasligi mumkin. Asosan bu shakllar hosil bo'lishida bizda suv muhim rol o'ynaydi. Bunday shakllanishiga Hind ummonidan, Tinch ummonidan esayotgan, ya'ni okeandan bug'langan suvlar o'sha kechqurungi harorat past tushgan paytda shudring ko'rinishida mayda tomchilar ilk quyosh nurlari chiqishi bilan, ya'ni qumga singishi boshlaydi. Qum tarkibidagi mayda gips zarrachalari bir-biriga birlashib bittasi mana o'ngga, bittasi chapga, bittasi tepaga, bittasi pastga o'sib, o'ziga xos manaqa shakllar hosil qiladi. Endi hozirgi mana shu ko'rinishiga yetib kelguncha bu eksponatimizga 20 yil vaqt ketgan. Hozirgi kunda bu ushbu cho'l atirgullari joylashgan hudud qo'riqlanadigan hudud hisoblanadi, Jazoir davlat hududiga kiriladi va Jazoir hukumati tomonidan cho'l atirgullari hozir davlatni mulk sifatida qo'llaniladi. Yani shu davrlarda yurtimizni geologlari, mutaxassislarimiz Afrika hududida ishlagan paytida kristallogik jihatdan qiziqarli namuna bo'lgani uchun talabalarimizni, mutaxassislarimizni o'rganish uchun shu Jazoir davlatida maxsus olib kelingan. Aslida mana bizada kvarsa bitta turi ko'rsatilgan. Binafsharang kvars fan tilida ametist deyiladi. Ametist yarim qimmatbaho tosh hisoblanadi. Eng qimmatbaho ametistlar Braziliya davlatida qazib olinadigan bo'lsa, bizda mana yurtimiz hududida qo'rg'oshin konidan topilgan ametist ham o'zini optik jihatlari bo'yicha, nur sindirish ko'rsatkichlari bo'yicha, rangi bo'yicha, rangini tiniqligi bo'yicha, rangini to'yinganlik darajasi bo'yicha o'sha Braziliya davlatidan olib kelingan ametistlardan hech ham qolishmaydi. Yaqin kunlarda mana hozir 6 oy oldin Braziliyadan olib kelingan monokristallar bor ametistsa va shu ko'rsatuvimiz davomida o'sha monokristallar bilan solishtirib turib yurtimizdagi ametistlar ham Braziliya davlatidan olib kelingan ametistlardan hech ham qolishmaydi. Endi kvars gruppasi haqida gapiriladigan bo'lsa, agar kvars shaffof bo'lmaydigan bo'lsa, oddiy kvars deyiladi. Agar kvarsimiz shaffof, suvga shaffof bo'lib, tagiga kitobni, gazetani qo'yib bemalol o'qiydigan bo'lsak, biz uni tog' billuri deb nomlaymiz. O'zi kvars so'zini o'zi Shvetsiyada Alp tog'larida yashaydiganlar kvarsis degani, o'zi talaffuzini tarjima qiladigan bo'lsak, muzlagan suv bo'lagi deb nomlashadi. Buni birinchi topishgan paytda kvarsni muz bo'lagi deb o'ylashgan. Aslida bu o'sha kremniyazon, ya'ni tarkibi kremniy oksididan tashkil topgan o'sha mineral modda hisoblanadi. Kvarsi turli ko'rinishlari bor, ya'ni Braziliya tipidagi, Dafeni tipidagi,
qo'shaloq kristallari ham yuzaga keladi. Ushbu ko'rinishi bizda fan tilida joda deyiladi. Jodada shakllangan ametist kristallarni o'smasini ko'rishimiz mumkin. Agar kvars binafsha rangda bo'lsa, biz ametist deymiz, qora rangda bo'ladigan bo'lsa, biz marion deymiz, sariq rangda bo'ladigan bo'lsa, sitrin deyiladi. Bundan tashqari pushta yashil kvarsimiz bor. Yashil kvars xrizopras deyiladi. Kvarsni juda ko'p turlari mashhur va keng o'rganilgan, ya'ni minerallardan biri hisoblanadi. Hurmatli teletomoshabinlar, ushbu zal haqida endi bitta ko'rsatuvda yoritib berish juda mushkul vazifa. Hozir iloji boricha qisqartirilgan, ya'ni variantda zal haqida ozgina qisqa ma'lumot berib ketdim. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ushbu zal haqida yana to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz.